Muhabbatdan so'z ochsangiz onadan boshlang. Chunki onasini yaxshi ko'rmagan yigitning muhabbati yolg'on. Onajon, siz yozib bo'lmas, gapirib bo'lmas muhabbatsiz. Mehringiz oqib turgan daryoga o'xshaydi. Kamaymaydigan, to'xtamaydigan mehr sizning mehringiz. Yo'q, adashdim onajon, daryo emas, poyoni yo'q, ummonga o'xshaydi mehringiz. Uzrimizdan oldin kechirib qo'ygan ona emasmi? Tashvishimizdan g'amga botgan ham ona emasmi? Baxtimiz ko'rib shodlangan ham ona emasmi? Hech bir malolsiz yuvib pokladingiz, ko'tarib katta qildingiz. Sizlab otam derdingiz onajon. Siz uchun men nima qilibmanki, o'zimni xotirjam sezay. Ey karami keng Robbim, mening onam sening chin bandang. Rahmatingni onamdan dariq tutma. Farishta deb bilgan onamni shafqatingga nasib et. Robbim, ko'zim ko'rganlarim aro jannatingga eng haqli bandang ham mening onam. Onam gunohlarini mag'firat aylab, gunohlarini menga yuklab ber. Savob pallasini to'ldirib ber. Yetmasa savobimdan qo'shib ber. Onamning g'amlarini aritgin, hojatlarini ravo et. Onam xatolarini kechir Robbim. Open me up and discover the end. I wouldn't bother, don't fight the mother. She who has birthed you and you she can. Nothing could hide me, no one deserves me. I am not free, I cannot be every but always in defeat. See seduction, thinking that you have control over me. When you discover I take no order, only see victims to battle and beat. No one could stop me, try to unbox me, open and see.